Hammaga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xo'p. O'rtoqlar, biz umra safarini yana boshlab oldik. Xudo xolisa mana katta haj mavsumi tugadi. Tugagandan keyin havola yana u yoqda azgina tashashni boshladi. Shu uchun so'raganlar uchun mana maysha xudo xolisa avgust oyida reyslarimiz, ya'ni Toshkentdan Madinaga to'g'ridan-to'g'ri reyslarimiz bor. İnşallah to'r yulduzli mehmonxona, Türk ve Özbek milli taomlari, ondan tashqari Qizil dengizga boramiz, ondan ham tashqari bo'lsa o'sha Makka ziyoratlari, Madina ziyoratlari, xudo xolasa mana mayshi Arofat tog'lariga, mana shu Ka'batullohlarning tavofiga, xudo xolasa borib duolar qilib, bu Allohning mo'jizalarini o'zingizlarning ko'zingizlar bilan ko'rib Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni masjidlari Masjidil Nabaviyga borib, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ravzalariga kirib, jannat bog'larida namozni o'qib kelish niyatida bo'lganlar. Bemalol ko'rib turgan raqamingizga qo'ng'iroq qilsanglar, inshaalloh elparvar bilan birga chiroyli qilib olib borib, olib kelib, ziyoratlarni o'tkazib 14 kunlik inshaalloh ziyoratlarimiz Yasinsalarimiz shinam yaxshi va ikkala Masjidil Haramlarga yaqin joylarda joylashgan, ya'ni qadam bilan borsa bo'ladigan darajada Madinada va 5 daqiqalik, 5 daqiqa ham emas, 2 daqiqalik desa ham bo'ladi, yo'l avtobusida Yasinsadan qatnaladi Makkada. Xudo xolisa malakali 50 boshi Bundan tashqari yo'l boshchimiz sizlar bilan ketadi. Bo'lmi hamma narsani tushuntirib, hamma narsani ko'rsatib, olib borib, olib kelib, inshaalloh chiroyli qilib, go'zal maskanlarga borib, ko'rib kelishi inshaalloh Alloh nasib qilsin. Hozirgi kunda bizada umra safari 1400 dollarga hisoblaganda bo'yapti. Va skikka qilib bermoqchiman. 1370 dollar qilib skikka qilib bermoqchiman. Kelsanglar, xudo xolasa, nomerga qo'ng'iroq qilsanglar, Telegramdan yozsanglar, ota-onalaringizni, hamma qarindoshlaringizni, yaqinlaringizni jo'natmoqchi bo'lsanglar, bemalol aloqaga chiqib, butun ma'lumotlarni olib, xudo xolasa, mana juda ko'pchilik insonlarni, yuzlagan insonlarni biz umra safarlariga jo'natdik, kerak bo'lsa birga ham borib keldik. Chiroyli qilib umralarni o'tkazib, hamma xursand bo'lib, duolar qilib bizlar bilan kelishdi. Inshaalloh Alloh hammamizni o'zini baytiga chaqirsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ravzalariga kirib, oldilarida jannat bog'larida namozlarni o'qish nasib qilsin. O'rtoqlar, bizada narx-navo qimmat emas bu bir. İkincidən, reislərimiz doğrudan doğru Toshkentdən Madinəyə uçadigan reislər. Xudo xolisa hamması chiroyli bo'ladi. Biz yo'lboshchimiz hamma sizlarni sizlarga kerakli narsalarga qarab, undan tashqari dori-darmoningizga qarab sizlardan bahabar bo'lib turadi. Kerak payt hamma joyga olib boradi. Billa hamma narsani qilib yuradi. Ya'ni bizdan boradigan insonlarni qarovsiz qoldirmaymiz va inshaalloh shu paytgacha birorta nuans bo'lmadi, bundan keyin ham bo'lmaydi inshaalloh. Shu uchun bemalol elparvarga murojaat qilsanglar, elparvar bilan birga inshaalloh umra safarlariga borib, chiroyli ibodatlarni qilib, bu dunyoda qilingan gunohlarimizni temirdek eritadigan amallarni bajarib kelishligini Alloh nasib qilsin. Aloqaga chiqib o'rasizlar, biz aloqadamiz.